Toshkent davlat Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetining 1-bosqich, 5-chi guruh talabasiman. Tarjima nazariyasi va amaliyoti fakultetida o'qiyman. Men karantinda vaqtimni unumli o'tkazmoqchiman. O'qish davrida o'qishni rejalarim orasiga kiritib qo'ygan va bunga imkon topa olmagan barcha badiiy kitoblarni o'qiy boshladim. Hozirda shaxsiy kutubxonamda 30dan ortiq jahon va o'zbek adabiyotining eng yorqin namoyonda ijodkorlari tomonidan yaratilgan asarlar mavjud. Ulardan eng yaxshisi men Lev Tolstoyning Urush va tinchlik asarini o'qib tugatdim. Bu kitob faqatgina urush haqida emas, balki urushni har bir inson o'z hayoti taqdiriga aloqasini o'ylab, o'z erki nomusi uchun kurashganligi haqida. Bu aynan bizni hozirgi davr holatimizga ham mos keladi. Butun jahonda kechayotgan pandemiya holatiga hech birimiz befarq bo'lmagan holatda o'z uyimizda sog'lik salomatlikda o'tirish va vaqtimizni unumli o'tkazishga majburmiz. Men hozirda sog'lom turmush tarziga rioya qilgan holatda to'g'ri kun tartibiga rioya qilmoqdaman. Ertalab badan tarbiya, so'ng nonushta va uy yumushlari bilan band bo'laman. Tushlikdan so'ng esa universitetimiz tomonidan tashkil etilayotgan onlayn darslarda ishtirok etmoqdaman. Va buning uchun o'qituvchilarimizning tinmay mehnat qilayotganini qadrlayman va ularga minnatdorchilik bildirib qolaman. Sizlar ham bo'sh vaqtingizda kitoblar mutolaasiga beriling va har yarim soatda qo'llaringizni issiq suv bilan yuvishni unutmang. Niqob taqishni ham unutmang. Tozalikka rioya qiling. Men sizlar bilan karantindan keyin ham sog'lik salomatlikda ko'rishni xohlayman. Hozir biz ham yarim soat o'tdi. Qo'llarimizni antiseptik yo'l bilan tozalaymiz. Hammaga rahmat.